بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده <coughs> نموذج ده اختداق لجن آدم يعني إمام جه اختداق لجن آدم نه قراءة مسألة إمام اختداق لجن ده كين كميدة مختدي اختداق لجن آدم قرآن كرم ده هم پرورد جل وعلا سعيز بيلا وإذا قرية القرآن فاستمع القرآن فاستمع له ya'ni qur'oni karim o'qilganda uni tinglanglar sukut saqlanglar shoyat rahm qilinsangiz deb marhamat qiladi demak imomni qiroati muhtadiyni qiroati payg'ambar alayhisalotu vassalomdan ham rivoyat qilingan hadis bor hazrati abu xuriyra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambar alayhisalotu vassalom aytdilar kimning qiroati kimning namozida imomi bo'lsa imomning qiroati uning uchun qiroatdir dedilar demak imomning qiroati muqtadiy uchun kifoya qiladi va undan tashqari payg'ambar alayhialotu vassalom boshqa bir hadis shariflarda albatta imom unga iqtido qilinishi uchun qo'yilgandir agar imom takbir aytsa takbir aytinglar agar imom qiroat qilsa jim turinglar deb payg'ambarimiz marhamat qilganlar shuning uchun demak iqtido qilgan odam imomga iqtido qilgandan keyin demak imomning takbirlariga <laughs> tobe bo'lib takbir esa ichida takbir etib va albatta subhana robbial alo subhana robbial azim kalimalari aytib qiroatda sukut saqlab turishligi eshitishligi sharan matlub amallardan hisoblanadi parvardigor jalla jallabalo qilinayotgan ibodatlarni o'zi dargohida qabul aylasin o'zi rushde hidoyatda barchamizni bardavom aylagan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh